Bursa 1393-yil. Shukr qilish nima ekanligini o'sha kuni angladim. Bu galgi safarimiz avvalgi safarlarimizga o'xshamasdi. Muhammad Shamsiddin Sayyid Muhammad Natto, men va karvonboshi Yusuf bu safarda birga edik. Hech kim karvonboshi Yusuf demay qo'ygandi. Hamma uni darvish Yusuf deb chaqiradigan bo'ldi. O'zi ham bu ismni yoqtirib qolgandi. Safarga chiqdik, lekin safarimiz yo'lda emas, madrasada o'tayotgandek edi. Yo'llar, tog'lar, yaylovlar bizga gilam bo'ldi. Osmon esa gumbas. Sayyid Muhammad Natto, ustoz Muhammad Shamsiddin, darvish Yusuf va men talaba bo'ldik. Safarimizni ham tinglab, ham o'rganib o'tkazdik. Qayerga bormaylik, Alloh yaratgan mahluqot va nabototlarning mukammalligini ko'rar, ularni tafakkur qilib yo'limizda davom etardik. To'xtab dam olganimizda yana ularni takror tafakkur qilardik. Kunduzlari yo'l yurardik, kechalari esa gulxan atrofida dars tinglardik. Qorong'u tushishi bilan Sayyid Muhammad Natto davra qurar, gulxan atrofida o'tirganlarga darsni tushuntirardi. Muhammad Shamsiddinning Madinani tark etishi oson bo'lmadi. O'ziga qolsa bu yerni tark etmoqchi emasdi. Madinada qolishni, bu shaharda yashashni va shu yerda vafot etishni xohlardi. Buni bilardim. Shundoq ham butun hayoti davomida Payg'ambar alayhissalomning sunnatiga amal qilib yashardi. U zot kabi harakat qilar, u zot qanday bo'lsa, shunday bo'lishga intilar va u zot yurgan yo'llarda yurishga oshiqar edi. Tushida Payg'ambar alayhissalom unga bir vazifa bergandilar. Bu vazifani bajarishi kerak edi. Ya'ni bu shahardan ketishga majbur edi. Yig'idan to'xtamasdi. Payg'ambar alayhissalomdan uzoqlashayotgani uchun xafa bo'lib qattiq yig'ladi. U zotning qabri boshida soatlab yig'ladi. Yig'larkan bir tomondan duolar qilardi. Hech kim bilan gaplashmadi. Buxorodan chiqayotganda qilganidek Madina tuproqlaridan bir xovuch olib xaltasiga soldi. Madina bilan xayrlashayotganda orqasini o'girib ketmadi. Faqatgina shaharga yuzlanib turardi. Otiga ham minmadi. Shahar ko'zdan g'oyib bo'lguncha shu tarzda yurib bordi. Yig'lardi. Uning bu holatiga hayron bo'ldim, chunki otasi bilan xayrlashayotganda, o'z vatanini tark etayotganda bunchalik yig'lamagandi. Demak, Payg'ambar alayhissalomni ulardan ham ko'ra ko'proq yaxshi ko'rar edi. Safarimizning birinchi kechasi bir daraxt ostida xaltasini boshiga yostiq qilib dam olayotganida osmonda g'alati narsalar ko'rdim. U ham ko'rgan bo'lsa kerak. Osmonda yulduzga o'xshab porlayotgan 3 ta yaltiragan narsaga ko'zim tushdi. 3 dona porlayotgan yog'du. Bundan keyin har kuni ko'rdim bu 3 yog'duni. Bizga yo'l ko'rsatishayotgandik. Lekin ularni men bilan Muhammad Shamsiddin ikkimiz ko'rardik xolos. Bag'dod shahridan o'tganimizda haligi yog'dularning biri so'nganini payqadim. 3 ta yog'dudan 2-tasi qolgandi. Kunlar davomida Rum diyoridan o'tib bordik. Har tomonda masjidlar, minoralar ko'zga tashlanadi. Lekin bu diyorlarning sultonlari bir-birlaridan farqli edi. Oralarida birdamlik yo'q edi. Barchasi bir din, bir millatdan bo'lishlariga qaramay, bir-birlaridan ayro edilar. Agar birdam bo'lishsa, axil bo'lishsa, ulardan ko'ra kuchliroq davlat bo'lmas edi. Odatdagi kechalardan birida yana uchalasi tog' yonbag'rida gulxan atrofida o'tirishardi. Men ham Muhammad Shamsiddinning shundoqqina yonginasida edim. Gulxanda yonayotgan olov uning yuzini yoritib turardi. Shu payt Alloh taqdirimni shu gulxanda yonayotgan o'tinlarga o'xshatib qo'ymasdan Muhammad Shamsiddinga hamroh qilib qo'yganini o'yladim va o'z holatimga shukr qildim. Shukr qilish yoqimli narsa. Chunki senga xotirjamlik bag'ishlaydi. Qarzingni vaqtida to'lab qo'ygandek o'zingni yengil his qilasan. Safar uchun olingan oziq-ovqatdan oz-oz yeyishardi. Yo'lga ayrilgan oziq-ovqat oz, safar mashaqqatli, yo'llar uzun, ammo ular sabrli insonlar edi. Yo'l yurishdan maqsad nima, o'g'lim? Dedi Sayyid Muhammad Natto, qo'lidagi quruq shoxlardan birini gulxanga otarkan. Qayergadir borish uchun yo'lga chiqiladi, ustoz, deya javob berdi Muhammad Shamsiddin. Xo'sh,
Unda nima uchun qayergadir borishimiz kerak bo'ladi? Deya savol berdi bu gal darvesh Yusufga yuzlanib. Manzilga yetib borish uchun ustoz deya javob berdi darvesh Yusuf. Javoblaringiz to'g'ri, biroq to'liq emas. Chunki yo'lga chiqish degani har doim ham qayergadir ketish degani emas. Ba'zan yo'lga chiqish qayerga ketish emas, balki qayergadir qaytish uchun, kelish uchundir. Zero inson qachonlardir baribir yo'lga chiqqan joyiga albatta qaytib keladi. Buni bilgan inson o'ziga, o'zligiga qaytgan bo'ladi. Aslida dunyo faqatgina inson o'zini, o'zligini topadigan emas. O'zini, o'zining haqiqatini yo'qotishi mumkin bo'lgan bir joydir. Shuning uchun yashash degani doimo yo'lda bo'lish deganidir. Bu yo'lda yo o'zingni topasan, yo yo'qotasan. Darvish Yusuf aytgan manzilga yetib borish masalasi ham muhim. Chunki bizning vazifamiz yetib boradigan manzilimiz uchun yo'lga chiqishdir. Yetib borishni maqsad qilgan manzil haqida o'ylash emas. Mana biz ham Alloh roziligini maqsad qilib yo'lga chiqdik. Bizga yo'l ko'rsatadigan, bizga yo'limizni oson qiladigan ham Allohdir. Biz yo'lga, safarga mas'ulmiz. Bizning vazifamiz yo'lga chiqishdir. Safar qilishdir. Bizning manzilimizga, maqsadimizga yetkazishni esa Alloh taqdir qiladi. Manzilimizga yetsak ham, yetmasak ham bu bizning nasibamizdir. Barchasiga birdek shukr qilamiz. Yo'l uchun ham, yo'lda bo'lish uchun ham, manzilga borish yoki yo'lda qolish uchun ham barchasiga rozimiz va shukr qilamiz. Xo'sh, unda nima uchun manzilga oshiqamiz ustoz? Dedi darvesh Yusuf. Bizga taqdir qilinganiga nima uchun bunday bo'ladi deya savol berishga haqqimiz yo'q o'g'lim. Biz faqatgina niyat qilamiz, lekin unga e'tiroz bildirmaymiz. Alloh shunday taqdir qilibdi deymiz u indamasdan yo'lga tushamiz. Yo'lning oxirida biz maqsad qilgan, biz kutgan narsa bo'lmasa-chi? Bunday holatda dedi o'tirgan joyida sal o'zini to'g'rilab. O'g'lim, biz bu dunyoga bir yo'lovchi kabi keldik. Menga dunyoga keldingiz va mana 60 yildan beri yashayapsiz. Xo'sh, bu dunyoda nima qildingiz? Bu dunyoda nimani angladingiz deb savol berishing mumkin. Men esa kechagina tug'ildim, bugun yashayapman va ertaga o'laman deb javob beraman. Bu sening savolingga eng qisqa javobdir. O'zimiz erishgan narsalarni, o'zimiz erishmoqchi bo'lgan narsalarni bizga kim berganini bilsak, uning haqiqiy sohibini anglab yetsak, ana o'shanda topganimizga ham, yo'qotganimizga ham achinmaymiz. Beradigan zotning ham, oladigan zotning ham kim ekanligini bilsagina inson huzur halovatini topishi mumkin. Oraga jimlik cho'kdi. Hech kim gapirmadi. Atrof qorong'u, hech qanday ovoz eshitilmas edi. Biz tagida o'tirgan daraxtning shoxiga ikkita qush kelib qo'ndi. Ana endi ularning ovozi kela boshladi. Kech bo'lishiga qaramay juda ham chiroyli sayrashayotgan edi. Shu payt darvesh Yusuf ruxsat olib bir chetga o'tdi. Muhammad Shamsiddin va Sayyid Muhammad Natto ikkisi yolg'iz qolishdi. Avvaliga ikkisi ham hech narsa demasdan jim o'tirishdi. Gulxanda yonayotgan olov ham asta-sekin so'nib borar edi. Nima deyishyapti bular? Dedi kutilmaganda Sayyid Muhammad Natto. Tushunmadim ustoz, dedi Muhammad Shamsiddin. Shu qushlarni aytaman. Qushlar nima deb sayrashayotgan ekan? Muhammad Shamsiddin jim bo'lib qushlarni tingladi. Men ham diqqat bilan ularga quloq berdim. Nima qushlar nimadir deyishyaptimi? Ular ham inson tushunadigan darajada gapira olishadimi? Yo'q, shunchaki sayrashyapti xolos. Eshita olmayapman, dedi Muhammad Shamsiddin. Bunisi endi nima bo'ldi? Qanaqa qilib eshitmaslik mumkin? Ana shu qushlar sayrayotgan bo'lsa, eshitayotgan bo'lsa kerak. Ha, endi tushundim. Men eshitayotgan ovoz faqatgina qushlarning ovozi edi. U bo'lsa qushlar nima deyayotganini bilmoqchi bo'lsa kerak. Eshitishga harakat qilma o'g'lim, dedi Sayyid Muhammad Natto.
ularni qalb qulog'ing bilan tingla. Muhammad Shamsiddin ko'zlarini yumib bir muddat shu holatda jim bo'lib qoldi. Bir oz o'tib yuzida tabassum paydo bo'ldi. Juda ham sevinib ketdi. Qushlar tinmay sayrashar, Muhammad Shamsiddin boshini qimirlatib ularga jo'r bo'lardi. Qushlarning ovozi yuksalib borar, yuksalgani sari Muhammad Shamsiddin ham ulardan ortda qolmasdi. Bu holatga unchalik ham tushunmadim. Keyin jim bo'lib qolishdi. Ko'rdingmi o'g'lim? Dedi Sayyid Muhammad Natto. Mahluqotlarning barchasi o'z tillari bilan Allohni zikr etishmoqda. To'g'ri, ularni eshitish uchun avvalo ularga quloq berishing kerak. Shundoq ham biz ularni eshitamiz. Bundan keyin sen ularni bor vujuding bilan tenglashga harakat qil. Faqatgina ovozlarini eshitma. Tenglasanggina ular nima demoqchi ekanini anglay olasan. Tushundim ustoz, lekin qalbimda bir olov bor. Bu olovni qanday qilib o'chirishni bilmayapman. O'g'lim, endi bajarishing kerak bo'lgan bir vazifang, yelkangda esa mas'uliyating bor. Aka-ukalar janjallashib qolishganda ular orasida boshqa dushmanga hojat qolmaydi. Shuni yodingda tut o'g'lim. Yaqinda bir zamon keladi va o'shanda aka-ukalar orasidagi dushmanlik xalqning boshiga balo bo'ladi. O'sha vaqtda sen insonlarning xasta qalbini davolaysan. Sen davolagan insonlar shaharlar bunyod etishadi. Davlat qulayotganda sen unga tirgak bo'lasan. Qulashiga yo'l qo'ymaysan. Ustoz, bularning hammasiga qanday qilib bir o'zimning kuchim yetsin? Alloh yo'lida dunyolardan voz kechding, o'g'lim. Nima, endi shu oddiy ishlarga kuching yetmaydimi? Muhammad Shamsiddin uzoqlarga qarab termulib qolgandi. Balki ortda qolayotgan hayotni o'ylayotgandir. Endi bo'lsa yo'lga chiqayotgandi. O'ziga ham ma'lum bo'lmagan safarga otlanayotgandi. Allohim, dedi ichida. O'sha kun kelganida o'zing meni yolg'iz tashlab qo'yma. O'sha kuni bizga hamroh bo'layotgan osmondagi yog'dularning yana biri so'nganini ko'rdim. O'ylanib qoldim, agar yaratilgan mahluqotlarning barchasi o'z tilida Allohni zikr qila olar ekan, u holda men ham zikr qila olaman. Lekin qanday qilib? Uchinchi yog'du ham so'ngan vaqtda Hamid eli degan joydan o'tib, Enegol hududini ortda qoldirdik va Bursa shahriga yaqinlashdik. Usmoniylar davlati hududiga kirgandik. Quyosh chiqqaniga ham bir necha soat bo'lgandi. Quyosh chiqishi bilan oxirgi yog'du ham ko'zdan g'oyib bo'lgandi. Manzilimizga yetib kelgandik. Erta tongda ular otlarini osmon rangidek moviy rangda oqayotgan soyda sug'orishdi. Dasturxon yozib to'lib oqayotgan soy bo'yida o'tirishdi. Xaltalaridagi yeguliklardan olishib, oz-oz bo'lsa ham qorin to'yg'izgan bo'lishdi. Dasturxon yig'ishtirilgach, soyda oqayotgan muzdek suvda tahorat olishdi. Keyin Muhammad Shamsiddin boshqalardan ayrildi. O'zi yolg'iz yura boshladi. Men ham u bilan birga edim. Hech kimga hech narsa demadi. Lekin Sayyid Muhammad Natto bu holatni payqab turgandi. Atrofga alanglab yurar, atrofni yaxshilab tanib olishga harakat qilayotgandek edi. Janub tomondan shahar ko'rinib turardi. Bu shahar Rohib tog'i deb nomlangan ulkan tog'ning yon bag'rida joylashgan edi. Buxoroga o'xshash shahar ekanligi diqqatimni tortdi. Atrof yam-yashil, havosi Buxoroning havosiga o'xshardi. Esayotgan shamol insonni ranjitmas, xuddi uni silagandek bo'lardi. Meni ham o'zi bilan olib yurardi. Bir yarim soatmi yoki undan ham ko'proqmi atrofni tomosha qilib yurdi. Og'zidan bismillah tushmasdi. Tinmasdan duo qilardi. Suv to'lib oqayotgan soy bo'ylab yurishda davom etdi. Qarshisida kichikroq bir tepalikda qandaydir g'origa ko'zi tushdi. O'sha tomonga qarab yura boshladi. G'alati bir joy edi. G'or bu yerga xuddi ataylab joylashtirilgandek edi. Shaharga qarama qarshi tomonda joylashgandi. Muhammad Shamsiddin bu yerni avvaldan biladigandek harakat qilardi. G'or og'ziga yetib bordi. Ozgina teparoqda joylashgan edi. Shu yerdagi bir tosh ustiga o'tirdi va
ikki qo'lining kaftlari bilan menga iyagini qo'yib tayandi. "Hoy Bursa", dedi. "Go'zal Bursa jonim. Jonim Bursa. Tuprog'ida ko'ngil ahli bo'lgan insonlar yotgan Bursa. Ko'ngil sultonlarini yetishtirgan Bursa." Shaharning ismini bilardi. Shaharni bilardi. Bu yerlarni avval ham ko'rgandek edi. Bu holatga hayron qoldim. "Men Muhammad Shamsiddin juda ham uzoq yurtlardan senga keldim. Aslida o'zim kelmadim, bu yerga yuborildim. Senga payg'ambar alayhissalomning salomini olib keldim." Bir muddat jim bo'lib qoldi. Ko'zlari olislarda shaharning har tomonini diqqat bilan kuzatayotgan edi. Bir narsa diqqatimni tortdi. Ammo nimaligini izohlab berolmayman. Shahar xuddi uning salomiga alik olayotgandek edi. Men eshitganim yo'q, albatta. Biroq Muhammad Shamsiddin diqqat bilan tinglayotgandi. "Tuprog'ingdan menga ham joy ber. Men ham senga qalbimni beraman. Shu yerda yashab, shu yerda vafot etishni xohlayman." Shu payt nimadir bo'ldi. U ham buni eshitdimi yoki payqadimi bilmayman. Tuproqqa sanchilib turgan bo'lsam ham his qildim. "Tuproq xursand bo'ldi" desam, balki ishonmassiz, "Tuproq alik oldi. Xush kelding" dedi desam, bo'lishi mumkin emas dersiz, ammo men bularga guvoh bo'ldim. O'sha tepalikning yon bag'rida, g'orning shundoqqina yonida payg'ambar alayhissalomning shahri tomon yuzlandi va ikki rakat namoz o'qidi. Yerga joynamoz ham solib o'tirmadi. Bursa tuprog'i shundoq ham pok tuproq edi. Meni ham yoniga yotqizib qo'ydi. Boshini har gal sajdaga qo'yganida nimalardir sodir bo'layotgan edi. Nimaligini tushuna olmadim, ammo nimalardir sodir bo'lardi. Namozini tugatib, ikki yoniga salom berdi, biroq boshini yana sajdaga olib bordi. Peshonasini tuproqqa qo'ydi. Bu gal sajdada uzoq qolib ketdi. Nimalardir dedimi yoki qandaydir ovozlarni tingladimi, aniq bilmayman. Tuproqqa nimalardir pichirlagandek bo'ldi. Keyin boshini sajdadan ko'tarib chuqur nafas oldi. Bu oddiy nafas olish emasdi. "Endi mening yurtim sendan, vatanim sendan. Alhamdulillah" dedi-yu o'rnidan turdi. Soy bo'yiga qaytib kelganimizda Sayyid Muhammad Natto va Darvish Yusuf bizni kutib turishgan edi. "Barchamizga muborak bo'lsin, shu yerda joylashamiz. Bundan uzoqqa ketmaymiz" dedi Muhammad Shamsiddin. Ikkisining yuzida ham mamnunlik alomati paydo bo'ldi. Bursa shahri ularga ham ma'qul kelgandi. "Xo'sh, unda qayerda qolamiz, Amir Buxoriy? Bu yerda hech kimni tanimasak, oshna og'aynimiz ham yo'q bo'lsa" dedi Darvish Yusuf. "To'g'ri", dedi Muhammad Shamsiddin. "Shahar ahlidan tanishimiz yo'q. Ular ham bizni tanishmaydi. Biroq bizni ham, ularni ham taniydigan bir zot bor. U zot bizni taniydi. Shunisini o'zi bizga yetarli. Alloh biz uchun shu tog'da joy ajratgan bo'lsa ne ajab. Keyin ularni ham o'ziga ergashtirdi. O'sha tepalikdagi g'orga aylashdik. G'orga joylashdik. Bu yerda hech kim, hatto hech narsa yo'q edi. Lekin Muhammad Shamsiddin o'sha tepadagi tosh ustida kunini Allohga shukr qilish bilan o'tkazdi. O'zi ega bo'lgan narsalar uchun shukr qilgan insonlarni ko'rgandim. Ammo u yo'q narsaga ham, oz narsaga ham shukr qilayotgan edi. Shukr qilish nima ekanligini o'sha kuni angladim. Keyin men ham Muhammad Shamsiddin bilan uchrashtirgani, uning qo'liga tushirgani uchun shukr qildim. Men Sayyid Muhammad Nattoman. Men Muhammad Nattoman. Umrimni ilm yo'lida, ilm o'rganish bilan o'tkazdim. Yillar davomida olimlarning huzurida ilm o'rgandim. Keyin esa dargohlarda qalbimga darmon izladim. Yoshim o'tgani sari o'rganganlarimni boshqalarga o'rgatdim. His qilgan narsalarimni ularga aytib berdim. Insonlarni Allohning yo'liga chaqirdim. Umrimning oxirlarida menga bir vazifa berildi. Yo'l azob bo'lsa, mashaqqatli va uzun bo'lsa,
Yoshim ham bir joyga borib qolgan bo'lsa demadim. Yo'lga tushdim. Bag'dodda kunlarning birida tush ko'rdim. Uzoqda, juda ham olislarda bir daraxt unib katta bo'lardi. Lekin qish kelib, sovuq tushishi bilan bu daraxt qurib qolishi mumkin edi. Biroq bu daraxt qurib qolmasligi kerak edi, chunki islomning ildizlari butun dunyoga mana shu daraxtning shoxlaridan yoyilar edi. Keyin kimdir suv quydi. Endigina qurib borayotgan daraxtning tanasiga. Ammo suv quygan inson juda ham olislarda edi. O'sha insonni olib kelishim kerakligini tushunib yetdim. O'sha kecha tong otmasdan yo'lga chiqdim va Madina shahriga yetib keldim. Tushimning ta'birini shu yerdan topmoqchi bo'ldim. Nihoyat topdim. O'sha insonning ismi Muhammad Shamsiddin edi. Anchagina yosh edi. Uzoq yillar davomida men bosib o'tgan yo'lni u allaqachon bosib o'tishga ulgurgan ekan. Qalbi bu dunyoga oid emasdi. Qalbida payg'ambarimiz sevgisi bor edi va bu sevgini ko'zlaridan ham anglab olish oson edi. Madina shahrida ekanligimizda yolg'iz emasligimizni his qildim. U boshqacha edi. Nimadir sodir bo'lishi, nimadir tug'ilishini sezib turgandim. Lekin hanuz uning nima ekanligini bila olmagandim. Kunlarning birida sahar vaqti yonimga yig'lagan holatda yugurib keldi. Ko'rgan tushini aytib berdi. Men ko'rgan tushning ta'birini uning tushida ekanligini anglab yetdim. Bizga yo'lga chiqish taqdir qilingandi. Yo'lga chiqishimiz kerak edi. Yo'lchi bo'ladigan inson men emas, u edi. Men faqatgina yo'l ko'rsatuvchi edim. Qayerga boramiz? Nima qilamiz? Bularni men bilar edim. U ham buni biladimi? Bunisidan xabarim yo'q edi. Bag'dod shahridan boshlangan yo'limiz Madinagacha davom etdi. U yerda bir omonat bilan uchrashdik. Muhammad Shamsiddin menga berilgan bir omonat edi va u bilan Bursaga qarab ketdik. Safar davomida undan hech ham ajralmadim. Omonatga xiyonat qilmadim. U boshqalarga o'xshamasdi va unda ko'rgan holatlarni boshqalarda hech ham uchratmagandim. Men Sayyid Muhammad Nattoman. Menga yana bir marta hayot berilsa va bu hayotning barchasi yo'lda o'tsa, yana Madinaga borgan, uni topgan bo'lardim. Yana yo'lga chiqar va Amir Buxoriyga yana hamroh bo'lardim. Bursa 1393 yil. Tush nima ekanligini o'sha kuni angladim. Bursa go'zal va chiroyli shahar edi. Usmoniylar davlatining poytaxti bo'lib, shahar xalqi farovon va xotirjamlikda umr kechirishardi. Shaharning o'ziga xos ruhi bor edi va tuprog'iga qadam bosganingda buni his qilish mumkin edi. Bursa bizni o'z bag'riga bosdi. Bu yerdagi ilk kechamizni shu g'orda o'tkazdik. Muhammad Shamsiddin erta tongda o'rnidan turdi va g'or og'zida bir muddat o'tirdi. Ko'zlarida mahzunlikdan, sevinchdan ko'ra ko'proq hayajon ko'rinib turardi. Ko'p o'tmay Sayyid Muhammad Natto va Darvish Yusuf ham uning yoniga o'tirishdi. Bomdod namozini birgalikda o'qishdi, biroq bu galgi namoz farqli edi. Sayyid Muhammad Natto o'ng qo'li bilan imo qilib, Muhammad Shamsiddinni oldinga o'tkazdi. Namozda o'zlariga imom bo'lishini istayotgandi. Ustozining aytganiga yo'q deya olmagan Muhammad Shamsiddin ularga imom bo'ldi. Uning ortida turib namoz o'qiyotganlar faqatgina 2 kishi emasdi. Ulardan boshqa hech kimni ko'ra olmayotgan bo'lsa ham aslida unga ergashib namoz o'qiyotganlarning ko'pligini his qilib turardim. Namozni o'qib bo'lganlaridan keyin kutib o'tirishmadi. Soydagi osma ko'prikdan o'tishib, qarshi tomondagi qishloqqa borishdi. Bu yer qishloqdan ko'ra kattaroq joy edi. Qishloq shaharning janub tomonida, shahar markaziga yaqin yerda joylashgandi. To'xtamasdan shahar bozoriga yetib borishdi. Savdogarlar rastalarini qurishayotgan edi va shahar aholisi endigina qimirlab qolgandi.
Savdogarlar o'z mollarini rastalariga qo'yishar, ba'zilar rastalarining oldini supurib, tozalashar, do'koni bo'lmagan savdogarlar esa yerga maxsus matolarini yoyishib, ustiga o'z mahsulotlarini qo'yishayotgan edi. Bozorni aylanib chiqishdi. Bozordagi xalq ularga begona ko'z bilan qarashdi. Chunki bu yerga boshqa yurtlardan kelishganini ularga qarab qiynalmasdan bilib olish mumkin edi. Savdogar emasliklari aniq edi. Ko'proq mudarris, talaba yoki darvishga o'xshashardi. Ko'rganlar ularga hurmat bilan salom bera boshladi. Ozgina yurishganidan keyin Sayyid Muhammad Natto "Endi menga ruxsat," dedi. "Xudovandigor madrasasiga borishim kerak. U yerda eski do'stlarim bor. Ular bilan uchrashaman, keyin nima bo'lishini Alloh biladi." "Mayli ustoz," dedi Muhammad Shamsiddin. "Biz ham ruxsat olishga boramiz." "Sen kimdan ruxsat olasan? O'g'lim yoki bu shaharda tanishlaring bormi?" "Yo'q ustoz, bu shaharda tanishim yo'q. Ammo har shaharning o'z egasi bo'ladi. Biz ham shaharning egasidan ijozat olishimiz kerak." "Shunday degin." "Ha, mayli, unda bora qol. Alloh madadkor bo'lsin," dedi-yu madrasa tomon yo'l oldi. Sayyid Muhammad Natto. Muhammad Shamsiddin va Darvish Yusuf yana bir muddat bozor aylanishdi. Keyin bozor chetida qorli sharbat sotayotgan sharbatchining yonida to'xtashdi. Sharbatchining yonidagi yog'ochdan qilingan kursilarga o'tirishdi. Sharbatlarini ichishayotganda qarshi tomonda do'konlarini ochayotgan rastalarini qurayotgan savdogarlarning suhbatini eshitib qoldik. "Sulton Boyazid safardan hali beri qaytmasa kerak," dedi savdogarlardan biri. "Alloh sultonimizga madadkor bo'lsin. Davlatimizga zavol bermasin. Agar Sulton Boyazid ularga qarshi o'z vaqtida safarga chiqmaganida edi. Rahmatli Sulton Murod vafot etganidan keyin g'ayridinlar darhol bir bo'lib bizga qarshi hujum boshlashgan bo'lardi." "To'g'ri aytasan, g'ayridinlarni qo'yaver. Diyori Rumning o'zida ham holat quvonarli emas. Sultonimiz hali taxtga o'tirmasdan kimlar g'alayon ko'tarmadi. Shukr, Sulton Boyazid o'z vaqtida bularni oldini olishga ulgurdi. Har biriga qarshi qat'iyat bilan kurashib, davlat birdamligini saqlab qoldi. Mana hozir Rum elida davlatning xavfsizligi uchun harakatda. Dushman qalalarini qo'lga kiritmoqda. Kechagina xabar keldi. Sultonimiz boshchiligidagi askarlarimiz Engirus qalasiga yetib borishganmish." "Ha, Alloh madadkor bo'lsin ularga. Amin." Muhammad Shamsiddin ham amin deb qo'ydi. "Sening yo'lingda jang qilayotgan askarlarimizni o'z panohingda asra," deb qo'shimcha qildi. Yana sharbatlardan xoplab qo'yishdi. "Xo'sh, endi biz nima qilamiz, amirim?" dedi Darvish Yusuf. "Mana yo'lga chiqib, shu yergacha yetib keldik. O'zimizga joy ham topdik. Endi nimadir qilishimiz kerak. Ammo shunisi ham borki, biz hech kimni tanimaymiz. Bu yerdagi aholi ham bizni tanishmaydi." "To'g'ri aytasan, Yusuf. Lekin taqdirimizda nima bo'lsa, shuni ko'ramiz. Bizni safarga chiqargan, shu yergacha keltirgan Alloh albatta bizni tashlab qo'ymasa kerak. Bu yerda ham nasibamiz bordir." "Nasibamiz bordir" deb o'tirish ham to'g'ri emas. O'zimiz ham g'ayrat qilishimiz kerak. Darvish Yusuf o'yga tolib qoldi. U ham haqli edi, albatta. Nimalardir topish, nimadir qilish kerak edi. "Senga bir ish aytsam qilasanmi, Darvish Yusuf?" dedi Muhammad Shamsiddin. "Albatta bajaraman, siz aytsangiz bo'lgani. Bozorni, savdo-sotiqni yaxshi bilasan. Bozorni bir aylanib ko'rchi. Kulolchilik bilan shug'ullanadigan ustalar bormikin?" "Xo'p bo'ladi," dedi Darvish Yusuf. "Albatta qarab ko'raman. Bizga sopol buyumlar kerakmi?" "Yo'q, bizga kerak emas, balki Bursa xalqining ehtiyoji bordir." Darvish Yusuf uning nima demoqchi bo'lganiga unchalik tushunmagan bo'lsa ham boshqa hech narsa demadi. "U holda sen bozorni bir aylanib ko'r. Kulolchilik bilan shug'ullanadigan ustalar bormikin? Men ham o'zim bilgan ish bilan shug'ullanishga harakat qilaman," dedi Muhammad Shamsiddin. Darvish Yusuf bozorga qarab yo'l oldi. U bozorga, biz esa shaharga qarab ketdik.
Bozor ortimizda qoldi va mahallalardan o'tib bordik. Qayerga, nima uchun ketayapmiz bunisini men uchun qorong'u. Muhammad Shamsiddin ruxsat olishim kerak degan edi. Ajabo, kimdan ruxsat olar ekan? Aslida ruxsat shu diyorning sultonidan olinishi kerak. Bozordagi savdogarlardan sultonning bu yerda emasligini eshitgandik. Xullas, ruxsat olish deganda nimani nazarda tutganini anglay olmadim. Bir soatdan ko'proq yurib bordik. Bu safar meni qo'liga olmagandi, yelkasiga osib olgan xaltasining ichida edim. Muhammad Shamsiddin shoshilmasdi, sekin-asta yurib borardi. Xuddi tuproq bilan tanishmoqchidek, unga ozor bergisi kelmasdan asta-sekin qadam tashlar edi. Atrofidagi insonlarga e'tibor bermas, hech kimdan hech narsa so'ramasdi. Bu yerlarni avvaldan biladigandek yurishda davom etardi. Ko'rganlar kimdir bizga yo'l ko'rsatib boryapti deb o'ylardi. Bu yerlarga begona emasdik go'yo. Nihoyat shaharning shundoqqina tashqarisidagi mahallalardan birida tepalikda joylashgan bir uyga yetib keldik. Ikki qavatli kichikroq uy edi. O'ziga yarasha bog'chasi ham bor. Uyning yonida turib qoldik. Nega bu yerga kelganimizni, hozir esa nima uchun kutayotganimizni ham bilmayman. Ko'p o'tmay mahallada biz tomon kelayotgan bir keksa inson ko'zga tashlandi. Egniga chopon kiyib olgan, uzun soqolli, beli ham bukilib qolgan keksa inson asta-asta qadam bosar edi. Bizga yaqinlashganida egnidagi choponining oppoq chang bilan qoplanganini ko'rdim. Yelkasiga osib olgan savati ham bor edi. Muhammad Shamsiddin yaqinlashayotgan keksa insonni ko'rib, u yoq bu yog'ini to'g'rilayotgandek bo'ldi. Hayajonlanayotgani ko'rinib turardi. Kelyapti, dedi shivirlagan holatda. Haligi qari inson biz yonida turgan uyning eshigiga keldi. Otaxon, dedi Muhammad Shamsiddin. Bu yerda bir novoy bor ekan. Uyi ham shu yerlarda bo'lsa kerak. Siz taniysizmi o'sha novoyni? Otaxon boshini ko'tardi. Hayajonlanib ketdi, ko'zlari chaqnadi. Yuziga qon yugurdi. Muhammad Shamsiddinni taniydigandek boshida hech narsa demadi. Menga g'alati bo'lib ko'rindi. Xush kelibsan, dedi yuzida paydo bo'lgan tabassum bilan. Ha, shu yerda. To'g'ri kelding. Otaxon, non olmoqchi edim, tezda qaytib ketishim kerak, dedi Muhammad Shamsiddin. Bizga non kerak edimi? Agar kerak bo'lsa, shuncha yo'l bosib bu yergacha kelishning nima keragi bor edi, deb o'ylab qoldim. Otaxon hech narsa demadi, eshikni ochib uyga taklif qildi. Uning ortidan yog'och eshikdan o'tib ichkariga kirdik. Hovlida bir nechta tandir bor edi. Navoiy ota kichik tandirlardan birini yoniga kelib to'xtadi va bismillah deb tandirda non yopa boshladi. Shu vaqtgacha ostonamga kelgan insonlarni nonsiz qaytarmadim, dedi Muhammad Shamsiddinni ko'zlariga qarab. Uning holati o'zgarib qolgandi. Muhammad Shamsiddinga boshqacha hurmat ko'rsatar, ba'zan nima qilishni bilmay qolardi. Biroz o'tib tandirdan nonlarni uza boshladi. Qizarib pishgan nonlarni Muhammad Shamsiddinga uzatdi. Nonlar necha aqcha turadi, otaxon? Dedi Muhammad Shamsiddin. Aqcha emas o'g'lim, duo degin, sening duoing qabul bo'ladi. Sen duo qil o'g'lim. Shu payt ikkisining ham ahvoli o'zgardi. Bu odam kim edi? Biz nima uchun va qayerga kelib qoldik? Nima uchun bunday gapiryapti? Nima sababdan bizdan aqcha olmadi? Yana javobi yo'q savollar. Avvallari bir-birlarini ko'rmagan bo'lishsa, tanish bo'lishmasa, lekin bir-birlarini taniydigandek. Muhammad Shamsiddinning ko'zlari tandirda, tandir ichiga qarab qotib qolgandi. Qo'lidagi tandirdan endigina chiqqan issiq nonlarga ham qarab qo'yardi. Keyin yana bir bor tandir ichiga ko'z yugurtirdi va to'satdan Navoiy otani yuziga qaradi. Navoiy ota ham unga qarab turardi. Hayratlanib emas, hasrat bilan qarab turardi. Hech narsa deyishmadi, bir-birlari bilan gaplashishmadi. Ovozsiz gaplashishayotgandi, biroq tilsiz,
so'zsiz gaplashishdi. Muhammad Shamsiddin hayron bo'lib qolgandi, chunki tandirda olov yo'q edi. Ammo nonlar issiqqina edi, hatto qo'llarini kuydirayotgandi. Qanday qilib olovsiz tandirda non pishishi mumkin? Buning ustiga qip-qizil bo'lib. Bu holatni men tushunmadim. Lekin ikkisi bir-birlarini tushunishayotgandi. Muhammad Shamsiddinning bu yerga kelishi, bo'lib o'tgan voqealar shunchaki tasodif emasdi. Kelgan odam ham uni kutib olgan, ham bu voqealarga begona emasdi. Birinchi marta uchrashayotgandi, ammo anchadan beri bir-birlarini bilishardi. Sen uchun nonlar haloldir. Tortinmay olaver o'g'lim. Senga avvaldan ruxsat berilgan. Bursa senga, sen esa bursaga omonatsan. Avvaliga bu otaxonni tanimagan edim. Mana endi tanib oldim. Bu insonni Navoiy ota deb atashardi. Haligacha hech kim bu otaxonning siri nimadaligini bilmasdi. Bu sirni faqatgina Muhammad Shamsiddin va men bilamiz xolos. Soy bo'yidagi g'orimizga qaytib kelganimizda kech bo'lib qolgandi. Sayyid Muhammad Natto ham, Darvish Yusuf ham shu yerda edi. Muhammad Shamsiddin salom berib ularga yaqinlashdi. Anchagina xotirjam edi, chunki unga ruxsat ham berilgandi. Qo'lidagi nonlarni ularga uzatdi va birgalikda o'tirib yeyishdi. Amirim, dedi Darvish Yusuf, bu nonlarni qayerdan oldingiz? Umrimda bunchalik mazali non yemagandim. Issiqqina nonlar. Shuncha vaqt o'tishiga qaramay, nonlar hali ham issiqqina edi. Hayron bo'lib qoldim. Ularga bugun boshidan kechirgan voqealarni aytmadi. Aytishni xohlamadi shekilli. Osh bo'lsin, dedi-yu shu bilan javob bergan bo'ldi. Men bugun Xudovandigor madrasasiga bordim. Mulla Fanoriy mening eski do'stlarimdan biri. Ilmda dengizdir. Usmoniy sultonlar ham uni qattiq hurmat qilishadi. Bu shaharga kelganimizni eshitib juda ham xursand bo'ldi. Madrasada talabalarga dars berishimni iltimos qildi. Ustoz, biz haqimizda gapirmaganingiz ma'qulmidi? Sirimiz oshkor bo'lmasa yaxshiroq bo'larmidi? Bu yerda o'zini hech kim bilmasligini istayotgandi. Xavotir olma o'g'lim, sen haqingda hech narsa demadim. Faqatgina kelaman dedim xolos. Men ham o'zingiz aytganingizdek bozorni aylandim, deya gap boshladi Darvish Yusuf. Bir kulol bilan uchrashdim. Bozorning narigi tomonida bir chetda do'koni bor ekan. Bozorda undan boshqa kulol yo'q ekan. Rahmat senga Darvish Yusuf, o'sha kulolning shogird yoki yordamchilari bormidi? Yo'q, faqatgina bir o'zi ishlar ekan. Buning ustiga yoshi ham bir joyga borib qolgan. Shogirdi yo'qligidan noligandek bo'ldi. Tushunarli. Demak, nasibamiz bizni kutayotgan ekan, dedi Muhammad Shamsiddin. Ertaga tongda meni o'sha ustani yoniga olib bor. Xo'p bo'ladi. Tinchlikmi o'g'lim? Sopol buyumlarga ehtiyojing bormi? Deya savol berdi Sayyid Muhammad Natto. Yo'q ustoz, sopol buyumlarga ehtiyojim yo'q. Faqatgina o'sha ustaga shogird bo'lmoqchiman. Qanday qilib? Dedi Darvish Yusuf. Qanday qilib? Sen shogird bo'lishing mumkin? Mumkin, albatta. O'z mehnatimiz bilan rizqimizni topamiz. Bizning boshqalardan qanday farqimiz bor? Biz ham boshqalar kabi oddiy insonlarmiz. Buning ustiga kulolchilikni otamdan o'rganganman. Rizqimizni shu kasbimiz bilan topa olamiz. O'z mehnating bilan topilgan rizqdan lazzatliroq yana nima bo'lishi mumkin? Darvish Yusuf hech narsa demadi. Bu holatga tushuna olmadi. Muhammad Shamsiddin kim ekanligini va qayerdan kelganini batafsil aytib bersa bormi? Barcha eshiklar o'z-o'zidan ochilgan bo'lardi. Hamma uni hurmat qilar, insonlar uni o'z uyida mehmon qilishga oshiqqan bo'lishardi. Lekin u g'orda qolishni tanlagan, hozir esa oddiy bir kulolga shogird bo'lmoqchi edi. Boshqalarga bilinmaslikka, odamlar orasida tanilmaslikka harakat qilardi. O'sha kuni tunda ham uxlayotganda bir voqea bo'ldi. O'zim ham bu holatni birinchi marta ko'rib turgandim. Boshida nima bo'layotganiga tushunmadim. Agar kimdir menga buni aytsa, ishonmagan bo'lardim.
Muhammad Shamsiddin o'ng tomoniga yonboshlab uxlayotgandi. Men ham uning shundoqqina yonginasida edim. Birdan meni mahkam ushladi. Uyg'ondi shekilli deb o'yladim, lekin uyg'onmagan ekan. Haliyam uxlayotgandi. Ammo nimadir bo'ldi. Meni ushlagan vaqtida atrof yanada qorong'ilashib ketganday bo'ldi. Miltillab turgan nurlar ham o'chdi va atrofga zimiston cho'kdi. Nima bo'layotganiga tushuna olmadim. Faqatgina bir ovoz eshitildi qulog'imga. Bu ovozni taniyman. Bu ovozning egasi yig'lagan holatda duo qilardi. Allohim, o'zing yordam ber menga. Sabr qilishga toqatim qolmadi. Yordam ber Allohim. Bu kim bo'ldi? Ovoz qayerdan kelyapti? Kim ekanligini, ovozning qayerdan kelayotganini bila olmadim. To'satdan boshqa yerda paydo bo'lib qoldim. Muhammad Shamsiddin meni mahkam ushlab olganda, qo'yib yubormasdi. Qayerdamiz o'zi? Nima bo'layapti? Bir oz avval g'orda edik, hozir qayerga kelib qoldik? Hech narsaga tushuna olmadim. Qoq tunda, qorong'u bir yerda edik. Bu yerning havosi ham, hidi ham menga begona edi. Keyin alohida alohida bo'lib yonayotgan olovlarga ko'zim tushdi. Bu olovlarni kimlardir ushlab turardi. Katta bir qalada turardik. Qo'llarida olovlar bilan yugurib yurganlar askarlar edi. Bir-birlariga baqirishardi. Nimalardir deb gaplashishardi, biroq men ularning tilini tushuna olmadim. Avvallari bunday tilni eshitmagan ekanman. To'g'risini aytsam, bu holatdan qo'rqdim. Bizni ko'rib qolishsa-chi deb qo'rqdim, ammo Muhammad Shamsiddin xotirjam edi. Hatto bir necha askarning yonginasidan o'tib ketdi. Keyin payqadim. Bizni ko'rishmayotgandi. Qanday qilib bunday bo'lishi mumkin? Birozdan keyin har xil ovozlar eshita boshladim. Ovozlar tashqaridan kelayotgandi va borgan sari kuchayib borardi. Alloh madadkor bo'lsin. Olg'a yigitlar, olg'a g'oziylar. Bu ovozlar musulmon askarlarining ovozi edi. Xo'sh, nega ular tashqaridayu biz ichkaridamiz? Nima bo'layotganini hali ham bilganim yo'q. Biroq biz jang bo'layotgan joyning o'rtasida edik. Dushmanlar orasiga tushib qolgandik. Ular bizni ko'rishmas, eshitishmasdi. Lekin biz ularni ko'rib, eshitib turardik. Ko'p o'tmay qala darvozasiga qattiq bir zarba bilan nimadir urildi. Bu holat qayta-qayta davom etdi. Tashqaridagi askarlar ichkariga kirishga harakat qilishardi. Kunlar davomida bunga harakat qilishar, ammo kirisha olmasdi. O'sha kuni tunda Muhammad Shamsiddin dushman qalasining o'rtasida Alloh deb baqirar, qala o'rtasida yugurib yurardi. Biroq uni hech kim ko'rmas, hech kim eshitmasdi. Lekin u jim turmasdi. Allohim madad ber. Qalaning katta darvozasi tomon yugurdi. Darvoza katta temir bilan berkitilgandi. Temirni ko'tarmoqchi bo'ldi. Keyin meni o'sha temirning tagiga qo'yib uni ko'tarib olmoqchi bo'ldi. Juda ham og'irligi uchun anchagina ter to'kdi. Bu og'ir temirni ko'tarishga mening ham kuchim yetmasdi. Bir novda bo'lganim uchun badanim qisirlaganday bo'ldi. Bir tomonim singanini his qildim. Yo Fattoh deya bor ovozi bilan baqirdi Muhammad Shamsiddin. Bu ovozni butun vujudim bilan eshitdim. Shu payt qala darvozasi ochilib ketdi. Musulmon askarlar sel kabi ichkariga yopirilib kirib kelishdi. Olg'a mard yigitlar, olg'a g'oziylar deb baqirib, ularning barchasi qalaga kirishi uchun harakat qilardi. Keyin to'satdan bir tepada paydo bo'ldik. Haligi qalaga endi uzoqdan qarab turardik. Musulmon askarlar ichkariga kirishgan, qala devorlariga o'z bayroqlarini tikishgan edi. Ularning orasida bir yosh yigit ko'zga tashlandi. Bu yosh yigit sulton edi va uni ilk ko'rishdayoq payqab olish mumkin edi. Hoy yigitlar, qala darvozasini kim ochdi? Sultonim, yosh bir darvesh edi, darvozani ochgan, deya javob berishdi Sulton Boyazidga. To'g'ri aytdi Sultonim, biz ham ko'rdik uni. Qayerda hozir o'sha darvesh yigit?
Atrofni yaxshilab qarab chiqdik, hamma joydan qidirdik, lekin topolmadik. Jarohatlanganlarning orasidan ham qidirib ko'rdik, biroq hech qayerdan topa olmadik. Xuddi qush bo'lib uchib ketgandik. Keyin anglab yetdim. Qalaga kirgan askarlar Usmoniylar davlati askarlari ekan. Bu qala Engurus qalasi. Bu yerdagi sulton Boyazid sulton edi. Bu voqealarga tushuna olmay qoldim. Haqiqatmi yoki xayolmi? Bilolmadim. Faqatgina o'sha tepada turganimizda Muhammad Shamsiddinning og'zidan chiqqan Alhamdulillah degan bir ovozni eshitdim xolos. Yana atrofga qorong'ilik cho'kdi. Hammasi bir lahzada bo'lib o'tgandek. Hozir yana o'zimizning g'orda edik. Muhammad Shamsiddin yonginamda uxlar, ammo yuzida tabassum bor edi. Nima bo'ldi o'zi? Bu ko'rgan voqealarim nima edi? Haqiqatligiga ikkilanib turardim. Keyinroq badanimning bir qismi singanini his qildim. Biroz avval qala darvozasi ochilayotgandi singan edi. Bularga o'zim guvoh bo'ldim. Bu holat hayotimda birinchi marta bo'layotgandi. Buni insonlar tush deb atashardi, lekin bu tush emasdi. Bu voqealarni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Eshitdim va shaxsan o'zim bu voqealarda qatnashdim. Tush nima ekanligini o'sha kuni angladim.